Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolik Urganch shahri 4 qavatli binomizda 3 qavatida ajab arzon narxda 3 xonali kvartirani sotib chiqdi. Do'ron Shumbola Olimpiya stadion bu tomondan qarab dehqon bozoriga ketadigan yo'limiz. Esa inshaalloh bilan batafsil kuzatib o'tsak, obunachilarimiz. Yana mijozlar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, gilon ishlar o'zgargan, bu yerda bir xonamiz. Bu yerda ochiq balkona ega ekan. Oynalari o'zgargan, akvariumli. Xullas, remont qilsangizlar chiroyli joy bo'ladi. Narxini aytamiz, 370 million so'm. 3 xonali kvartirani sotib chiqdi ekan. Bu yerda yana bir xonamiz. Bu yerda mehmonxonamiz, ikkita spalni, bitta mehmonxonadan iborat ekan. Yumush xonamiz yana. Lekin hududimizda gaz, suvlarda umuman muammo bo'lishi mumkin emas. Oshxonamiz. Bu tomoni bolalar o'yingohlar. Shunda 4 qavatli binamiz 3-qavatida 3 xonali kvartira sotib chiqdi. Narxi 370 million so'm, telefon izlama 88 510 30 00. Sog' bo'ling, omon bo'ling.